Ал surasam chi? Біріншіден, бізде, қазақтарда, қалың малы беріледі. Нормально суммада төлейтін болсаңыз, мүмкін, ойлап көретін шығар. Ал екіншіден, кім айтты мені сізге разы деп? Shunaqa deng. Ketamizmi? Иә, кетейік. Yemabsiz-da ovqatingizni. Рахмет, жемеймін. Ofitsiant. С собой ga idish berib yuboring. С собой? Зачем надо? Ұят қой, мына жерде, ресторанда отырмыз, керек емес. Yaxshi qiz. Men bu ovqatlarni ishlab topgan pulimga sotib olyapman. Uyalayotgan bo'lsangiz, chiqib ketavering. Orqangizdan olib chiqib boraman. میگیرم فاصله. میتونم از خودتون.